Chayon burji vakillari bilan oila qurishda qanday burj vakillari mos kelishi va ular bilan munosabatga kirishishda nimalarga e'tibor berish kerakligini bilmoqchi bo'lsangiz, ushbu videomiz orqali savollaringizga aniqlik kiritib oling. Chayon burji vakillari ushbu burj vakillarining kamchiliklari noxayrixoh ekanliklarida, ayol chayon burji vakillari nihoyatda qiziqqon turmush o'rtoqlarini ulgudek hurmat qiladiganlar kamdan-kam topilsa kerak. Chayon burji ayollari xuddi mana shu toifaga kirishadi. Ularga mag'rur, xushbichim yigitlar yoqadi. O'ta ehtirosli, ular shubhachi va rashchi. Erkak chayon burji vakillari har bir chayon erkak o'ziga xon, o'ziga bek bo'ladi. Bordiyu, siz tabiatdan nazokatli bo'lsangiz, chayon bilan ancha qiynalib qolishingiz mumkin. O'ziga hammani rom qila oladi. Chayon burji vakillarining boshqa muchalar bilan mos kelishi. Chayon burji vakillari va quy burji vakillari juda noustuvor juftlik. Chayon o'ta rashchi, quy esa erkinlikni yaxshi ko'radi. Ikkalasi ham xudbin. Munosabatlar boshlanishida bir-biriga kuchli tortishi mumkin, lekin ikkalasining xudbinligi bularni ajratib turadi. Munosabatlari juda qisqa vaqt davom etadi. Chayon burji vakillari va buzoq burji vakillari bu ikkalasi munosabatlarda bir-biriga qarab ish tutmoqchi bo'ladi, ammo dunyo qarashlari to'g'ri kelmasligi uchun tushunmovchiliklar tug'ilishi mumkin. Chunki chayon pulni ko'p tejashni yoqtiradi va injiqliklari ko'p. Buzoq esa pulni ko'p sarflaydi va erkin harakatni yoqtiradi. Ikkalasining ham mag'rurligi baland. Munosabatlar qisqa vaqt davom etadi. Oila qurishsa agar hayoti oson kechmaydi. Chayon burji vakillari va egizaklar burji vakillari. Bu ikkala burj ostidagilar bir-biriga umuman to'g'ri kelishmaydi. Ammo ikkalasining ham dunyo qarashi va aqli bo'y bo'lgani uchun o'rtalarida juda qiziqarli, uzoq suhbatlar bo'lishi mumkin. Muammo shundaki, chayon faqatgina suhbatga ko'p vaqtini o'tkazishni xohlamaydi. Chayon ko'proq praktik munosabatlarga o'ch, egizaklar esa ko'proq romantik va egizaklarga chayonning qo'polligi umuman yoqmaydi. Shuning uchun bu ikkalasining munosabatlari janjallarga aylanadi. Bunday tushunmovchiliklar bilan yaxshi oila qurish qiyin masala. Chayon burji vakillari va qisqichbaqa burji vakillari bu ikkalasi ham suvli burj bo'lib, bir-biriga juda mos keladi. Gaplari va xohish istaklari bir joydan chiqadi. Ammo ikkalasi ham rashchi. Agar chayon bilan qisqichbaqa bir-biriga ishonib, bir-birini tushunib yashashga harakat qilsalar, o'rtalarida juda chiroyli munosabatlar bo'lib, ulardan yaxshi oila chiqadi. Chayon burji vakillari va arslon burji vakillari. Chayonning haddan ko'p rashk qilishi arslonga yoqmaydi va uni xafa qilishi mumkin. Chayonga uni doim ta'riflab turishlari yoqadi. Arslon esa ko'p osmonga ko'tarmaydi, chunki o'zi balandda bo'lishni yoqtiradi. Har ikkalasi ustun bo'lishga harakat qiladi. Ular do'st bo'lishi mumkin, ammo oila qurish masalasida ular ko'plab muammolarga duch kelishadi. Chayon burji vakillari va parizot burji vakillari ko'p tomonlama, bular bir-biriga to'g'ri keladi, ammo chayon munosabatlarda juda ham shoshqaloq. Parizot esa aksincha shoshilmaydi va qadamini uylab bosadi. Umuman olganda, munosabatlarda bitta nuqtaga kelib bilsalar, ulardan yaxshi oila chiqishi mumkin. Chayon burji vakillari va tarozi burji vakillari. Chayon juda ham rashchi. Taroziga bunday haddan tashqari rashk yoqmaydi albatta. Bunday juftlikda chayon ustun bo'lib, tarozi unga doimo quloq solishi kerak. Munosabatlar yaxshi ham bo'lishi mumkin, ammo bunday munosabatlar olovga yaqin turgandek xavfli tus oladi. Oila ham shunga o'xshagan jo'shqin va to'lqinlanib turadigan bo'ladi. Chayon burji vakillari va chayon burji vakillari. Bu ikkalasi bir-biriga juda ham o'xshaydi. Xarakterlari ham bir xil darajada og'ir. Munosabatlari yaxshi boshlanadi, chunki xayollarida bo'ladiki, bir-birlariga o'xshaganlari uchun bir-birlarini juda ham yaxshi tushunishadi. Ammo aslida bunday emas. Ikkalasi ham bir xil qaysar va o'tarashchi. Biri ikkinchisidan ustun bo'lishni xohlaydi. Bunday juftlik juda ham xavfli. Bulardan yaxshi oila chiqmaydi, chunki ikkalasi ham portlab ketishga moyil. Chayon burji vakillari va o'qotar burji vakillari. O'qotarlarga uy jihozlaridan ko'p sovg'a berish kerak emas, chunki u uyda ko'p o'tira olmaydi va u doimo sayohatga otlanadi.
Chayon esa shinam uyini yaxshi ko'radi. U o'qotar bilan uyida oila qurib yashamoqchi bo'ladi. O'qotar esa erkinlikni yaxshi ko'radi va oila qurish uchun unga anchagina vaqt kerak. Bu ikkalasi 2 kundan ko'proq birga bo'la olishmaydi. Shu sababdan bulardan oila qurish yaxshi natija bermaydi. Chayon burji vakillari va tog' ichkisi burji vakillari. Bu ikkalasining bir xil tomoni shundaki, ikkalasi ham bitta gapida turadigan. O'rtalarida katta muammo yo'q. Xarakterlar to'g'ri keladi, bir-birini tushunishadi va bir-biriga ishonadi. Munosabatlari yaxshi, bulardan mustahkam oila chiqadi. Chayon burji vakillari va qovg'a burji vakillari. Qovg'aning doimiy kayfiyati o'zgarishlari chayonning jig'iga tegadi. Chayon qovg'adan ustun bo'lmoqchi bo'ladi. Ammo qovg'a erkinlikni xush ko'rgani uchun chayonga ko'p quloq solmaydi. Qovg'a juda ham xushchaqchaq va kirishimli. Chayon esa aksincha, har birining yo'li boshqa-boshqa. Bular birga bo'lisha olmaydi. Chayon burji vakillari va baliq burji vakillari. Bu ikkalasi bir-biriga to'g'ri keladi. Chunki xarakterlari juda mos tushadi. Bir-birini tushunadi. Chayonning ustun bo'lish istagi muloyim xarakterli baliqqa to'g'ri keladi. Har tomonlama mos kelganlari uchun munosabatlari chiroyli, oilalari esa mustahkam bo'ladi.